Assalomu alaykum hammaga. Bu videomizda sumalak uchun bug'doyni eng oson usulda qanaqa undirishni ko'rsatib beraman. Duxovkada undiramiz. Buning uchun 1 kilo bug'doyni yaxshilab yuvib, suv to'ldirib, 1 kunga ivitib qo'yamiz. Suv bilan ivitib qo'yganimizda bug'doy jonlanishga boshlaydi, o'ziga suvni tortib pishishga boshlaydi. Ertasi kuni ochganimizda suvni to'kib tashlaymiz. Ve bug'doy yaqindan qaraymiz hozir mana. Shib-shib katta bo'lib qolishgan bo'ladi uje. Endi bu bug'doyimizni HB bitta material torbaga solib, xalta bo'lishi mumkin yoki bitta sochiq bo'lishi mumkin. Ichiga solib Yana bir kunga qoldiramiz. Ustini yopib qo'yamiz obязательно. Mana ertasi kuni endi bug'doyimizni ochib qaraymiz. Bug'doyimizdan hammasidan kurtaklar chiqib qolgan bo'ladi. Ya'ni уже ko'karishga boshladi bug'doyimiz. Uchidan ko'karishga boshlayapti mana. Bu undirish yo'li asosiy yaxshi taraflardan bittasi. Listni tagiga hech narsa solmaymiz. Mana duxovkamizni Listi duxovkamizni listidan hozir bug'doyni kurtakni chiqarib qolgan bug'doyni ichidagi kerak emas chirigan toshlari yoki yomonlarni olib tashlaymiz terib va listimizga to'ldiramiz. Bu yoqda bug'doy qalin bo'lganiga mana 2 sm pashti 1 kilo bug'doyni shu listga hammasini to'ldirdim. 1,5-2 sm qalinlikda. Bug'doyimizni har kuni 2 mahal yoki 3 mahal suv quyib turamiz, mana shunaqa ozgina qilib suv qo'yib sug'arib turamiz. Agar xonangiz issiq bo'lsa, 2 mahal sug'orsangiz yetadi. Sal salqinroq bo'lsa, duxovkalarning ichi issiq bo'lib ketsa, chunki bir pasta ko'karib ketadi, shunga xonangiz issiq sovuqligiga qarab kunda 2 mahal yoki 3 mahal sug'orib turasizlar. Duxovkani ichiga qo'yib qo'yasizlar. Mana ertasi kuni kurtaklari uzun-uzun bo'lib, ildiz otishga boshladi sekin-sekin. Bu 3-chi kuni, 3-chi kuni tegini ochib ko'rsataman sizlarga. Ildizi sekin-sekin qalinlashishga boshlayapti. Mana uzun-uzun bo'lib, ildiz otishga boshladi tegidan. Va yana har doimgidek suvlab turamiz, sug'orib, suv quyib turamiz ozgina. Ko'p ham suv quyib yubormanglar tegida, chunki chirishi mumkin. Tegidagi ildizlari ko'p suv quyib yuborsanglar, ozgina-ozgina suv quyib sug'orib turasizlar. Mana bug'doyga e'tibor bersanglar, ko'tarib qoldi, chunki tegidagi ildizi qalinlashishga boshlayapti. Tegidagi ildizi qalinlashgan sari bug'doy tepaga ko'tarilyapti va listimizdan tepaga chiqyapti. Mana ildizlarimiz ancha qalin. Anchagina qalinlashib qoldi. Men kunda 1 mahal yoki 2 mahal sug'ordim, chunki uy ichi issiq edi oshxonam va duxovkani ichi ham issiq bo'ladi deb kam suvladim. Menda 4 kunda yetildi, 5-chi kuni sumalak pishirdim. Mana bug'doyimiz tayyor bo'ldi, undirildi. Sumalak mashi holatda pishirsak, eng yaxshi holati. Bundan keyin yashil bo'lib ko'karishga boshlaydi va ildizi ham sekin-sekin o'zini mazasini, menimcha, yo'qotsa kerak, rangi o'zgarishga boshlaydi, sarg'ayib ildizlarini.
Mash holati ideal, shu holatdan sumalak pishirdim. Mana ildizini ham ko'rishingiz mumkin. Juda ham qalin oppoq bo'lib ketgan. E'tiboringiz uchun rahmat. Sizlar ham tayyorlab ko'ringlar, undirib ko'ringlar. Sog' bo'linglar.